yaptı. Bergamot. Doğdular şimdi. 16 sentyabr kuni Qirg'iz-Tojik chegarasida yana ziddiyat yuzaga keldi. Qirg'iz rasmiylari Tojikiston og'ir zirhli texnika, baravar o't ochuvchi reaktiv tizimlar va aviatsiya orqali zarbalar berganini iddao qilgan bo'lsa, Tojikiston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining chegara qo'shinlari o't ochishda Qirg'iz tomonini ayblagan. Internetda Tojikiston tomonidan Qirg'izistonga bir varakayiga o't ochuvchi reaktiv tizimlardan snaryad otilayotgani aytilgan video tarqaldi. Shuningdek videolarda tojik harbiylari qirg'iz aholi punktlarida maxsus harbiy transportda yurgani, Botkent tumani Oqsoy qishlog'idagi maktablarning biriga o'z bayroqlarini qadaganini ham ko'rish mumkin. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi ikki davlat chegarasi bo'ylab shiddatli janglar kechganini ma'lum qilgan. Tanka ulam jarlandi. Alaqa tanka jarildi. Ichinda snaryadlar jarlandi. Bu yoqda sklad kuyotadi. Mingo'rik postining yonida. Bu yoqdan zuvuryotadi bizniki. Har ikki tomon bir-birini aholi punktlariga qurolli hujum uyushtirganlikda ayblamoqda. Ommaviy axborot vositalarida Qirg'iziston hukumati chegara hududlarida yashovchi aholisini mamlakat ichkarisidagi hududlarga evakuatsiya qilishni boshlagani haqida xabarlar tarqalgan. Qirg'iziston Sog'liqni saqlash vazirligining so'nggi ma'lumotlariga ko'ra, otishma paytida yaralangan qirg'izlar soni 30 kishidan oshgan. Tojikiston tomoni 2 nafar harbiy xizmatchisi halok bo'lgani haqida xabar bergan. Ikki davlat chegarasidagi notinch vaziyat tufayli mamlakat shimoli va janubini bog'laydigan yagona yo'l qisman to'sib qo'yilgani aytilmoqda. Qirg'iziston Tashqi ishlar vazirligi chegaradagi otishma munosabati bilan Tojikistonga norozilik notasini topshirgan. Qirg'iziston chegara xizmati tomonlar mahalliy vaqt bilan soat 16:00 dan o't ochishni to'xtatish bo'yicha kelishuvga erishgani haqida xabar berdi. Har ikki mamlakat xavfsizlik xizmati rahbarlari O'zbekiston va Tojikiston chegarasidagi Ravot postida uchrashgan. Uchrashuvda Qirg'iziston va Tojikiston Ichki ishlar vazirligi rahbariyati va chegarachilar ishtirok etgani aytilmoqda. Tojikiston va Qirg'iziston chegarasidagi notinchlik 14-sentyabr kuni ro'y bergan otishmada Tojikiston chegara xizmati xodimi halok bo'lgani, yana 2 kishi jarohatlangani ortidan boshlangandi. Qirg'iziston va Tojikiston chegarasi vaqti-vaqti bilan ikki mamlakat mahalliy aholisi va chegarachilar o'rtasidagi nizolar hududiga aylanib turadi. Bunga esa har ikki mamlakat chegaralari to'liq aniqlashtirilib olinmagani sabab bo'lib keladi. Voqealar ikki davlat rahbarlari Samarqandda bo'lib o'tayotgan Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitida ishtirok etayotgan bir vaqtda sodir bo'lmoqda. Telegramdagi Davletov.uz kanalida Tojikiston delegatsiyasi vakili Imomali Rahmonga chegaradagi vaziyat haqida axborot berayotgani taxmin qilingan video tarqaldi. Videoda mulozimidan so'nggi axborotlarni eshitayotgan Imomali Rahmon Sadir Japarov tomonga ham nazar tashlab qo'ygani, u esa bu paytda telefonda gaplashib turgani ko'rinadi. Mamlakat parlament spikeri Talant Mametov chegaradagi vaziyat sabab parlament binosi oldiga to'plangan fuqarolar oldiga chiqib, prezident Sadir Japarov bugun kechqurun Qirg'iz-Tojik chegarasidagi vaziyat bo'yicha yig'ilish o'tkazishini ma'lum qilgan. Jurnalist Aziza Qurbonova Shxt sammitidan so'ng Tojikiston va Qirg'iziston rahbarlarining yuzma-yuz muloqoti bo'lib o'tishi haqida yozarkan, tomonlarning tinchlik yo'lida konsensusga kelishishiga umid bildirdi. U shuningdek, Samarqand sammiti o'z intrigalari va yakunlari bilan hali jahon diplomatiyasi tarixida ko'p eslanishini ta'kidlagan.